Mana hurmatli kanalimiz obunachilari, endi qo'chqorlarga o'tamiz. Chora qo'chqorimiz. Hammakimlaroq turing. Nima bo'lsa? O'zi ham dummasini yog'i 10 kilo bor ekanda buni. Ha, 3 million so'rayaptimi bozorda? Taxminan dummasiga 10 kilo yog'i bor ekan, chora qo'chqor ekan. Ha, mana. Qanchalar go'shi bor endi taxminingiz bo'yicha ayting ham. Bilmadim. Bilmadim deyaptilar. Demak, mana shu qo'chqorimiz, bozorimiz qancha so'ra? Bozor qancha so'ra? Har xil so'rayapti. 2 so'rayapti. 2 so'rayapti. Aka 3.5 misol ham mana bozor 2 million so'mga ham so'rayapti. Baqqa biring. Baqqa biring tumshug'ini. Hurmatli kanalimiz obunachilari, mana 3 million 600 ming so'mga mana qo'chqorimiz, chora qo'chqor, tumshug'ini biring baqqa. Bozor qancha so'rayapti? O'zgurin qilyaptilar bu bolalarimiz. Ha? 2.5 million so'm so'rayapti bozor. 2.5 million so'm so'rayapti ekan, uni bemaqul. Aka taxminan qanchalar go'shi bor buni? 70 ta. 70 kilogrammdan ortiq buni go'shi bor deyapti akalar. Hurmatli kanalimiz obunachilari, 70 kilogrammdan ortiqroq go'sht qilingan qo'chqorimizni bahosi mana bozor 2.5 million so'mga baholanadi. Qo'chqorlarimiz 3 million so'mdan baholanibdilar. Ha, bozor qancha so'radi aka? Bozor 2 million 600 ming so'mga so'rabdi mana bu. Necha yoshda bular? 2 yashar qo'chqorlar ekan. Nima? Nimasi taxminan 7-8 kilo yog'i bor buni. Demak, hurmatli kanalimizdagi buni a'lochi kanalimizga YouTube'dan ko'rasiz. YouTube'ga chiqamiz. Bo'ldi, mana ayting, kimga salom yo'llaysiz? Sizlarga qo'chqorlayapti deng. Yo, bo'lmasa men aytingda yuringni bo'lsa mana qo'chqor olaman deb. Uch million so'm turibdi mana baholab turibdi. Basharasin. Qancha so'rayapsiz o'zi? 2 million so'rayapti. 2 million so'm bemalol. Bu o'zlar 3.5 deb turibdilar, endi 2 ga berishlari qiyin masalan. Mayli, men davom ettiraman. Bu qo'chqorlarni. Ha, amakimiz mana gurunga tutturib, qoldilar. Shu sababli o'zini tushirib qo'ya qolamiz, qo'chqorlarimiz, demak, hammasi. Mana qancha mana shuni birinchi turgan? Mana birinchi turgan. Buni 2 million so'rayapti. 2 million so'rayapti. Bunisini uchun mana huzurim mana bu. Buni ham 2.5 so'rayapti. Mana bu chi mana bu. Hammasi ham shunday 2.5. Demak, hammasini o'rtacha 2.5 million so'mdan so'rayapti. Chorimi hammasi bo'ladi-da? Chora qo'chqorlar ekan bu. Demak, kanalimiz obunachilari. Demak, chora qo'chqorlarimiz o'rtacha narxi 2 million so'mdan 2.5 million so'm atrofida bozor tomonidan baholanadi. 2.5 million so'mga mana baholanayotgan qo'chqorimiz. Palon, o'ting baqqa simichkan kecha ekan. Xo'p. Bozor qancha so'radi deysiz? Ha? Bozor qancha so'radi buni? Bozor 2.5 million so'mga mana so'rayapti. Qancha go'shi bor buni? 80 kilogrammlik go'shi bor qo'chqorimiz, mana bozorimiz. Mana kattaligini ko'rsatishga harakat qilyapman, lekin uzun billari uzun mana husori qo'chqor. 80 kilogramm go'shi bor deyaptilar mana. Aka, salomlaroq turib turing. Bo'pti, mayli, ishimiz ham ishimizda davom ettiramiz. Bu necha yoshda? Bozor qancha so'rayapti bo'ladi? Kechirasiz aka.
Bozorimiz demak 3 million so'mdan so'rayapti ekanlar. Mana yunglar olingan, semizgina boqilgan chori qo'chqorlarimiz bu. Qanchadan go'sht qiladi endi bu? 65-70 kilogrammdan mana go'sht qilar ekan. Mana shu taxminan shu qancha shu yo'q mana dummasi. Qancha mana shu? 20 kilo bordi. Shu 20 kilo chiqadimi? 20 kilo. 18 kilo. Mana shu eng kam 15. Eng kami 15 kilogram mana shu dummasini aytyapti. 20 kilo ham deyapti. Mana shu qo'chqorlarimiz mana 3 million so'mdan so'rab bozorimizda hozir eng olli sari qo'chqorlari mana shu yerda turibdi. Amakimizni o'zlar. Amaka, qo'chqorlardan ko'p bo'lsa nomer ayting, men bir yozib qo'yay, bir olib ketsin sizni yuzdan. Amakimiz sir saqlayapti amaklar. Nomer yo'q dedilar. Mana lekin o'zlari tanishib qo'yamiz. Xo'p, ishni davom ettiramiz. Nimasi? Demak, yosh qo'zi qo'chqorlarimiz 2 million so'mdan mana bozor tomonidan qancha so'radi aka bular? 16 so'radi. Bozorimiz xo'p, aka 2 million deyapti, bozorda 16 dan so'rayapti ekan mana qo'chqorlarimiz. Yosh qo'zi uylanmagan bo'yda qo'chqor. Mana o'chi, mana u necha yosh mana u? A? Necha yoshmi? 1 yosh. A, qancha bu? 2 million. Xullas, o'rtacha hammasi 1 million 600 dan, ha? Shu so'radim bozor, bo'pti gapirmay. Mana hurmatli kanalimiz obunachilari, mana shu yosh, 1 yoshda mana qo'zi qo'chqorlarimizni 2 million deyapti egalari. Bozor 1 million 600 ming so'mga so'ragan. Bo'ldi shuning chiroy. Hurmatli kanalimiz obunachilari, mana katta qo'chqorimizni ko'rishimiz mumkin. 3,5 million so'mga olinibdi. Aka qancha go'sht qilaman shu? 60 kilo, 60-65 kilogram go'shti bor ekan mana. Olingan ha xullas bo'ladi. Bular qanchadan olindi? Bular nechadan? 2 million 300 mingdan. Mana 2 million 300 ming so'mdan mana olinibdi mana bularni hammasi. Bularichi? Bular mana 1 million 400 sog'liqmi bular? Sog'liqmi. Mana bu tomondan bu yog'ini hammasi mana sog'liqlar ekan. 1 million 400 ming so'mdan mana olinibdi. Bularichi 18 dan. Mana kattaroqlari mana 1 million 700 ming so'm, 1 million 800 ming so'mdan mana olinibdi mana bularimiz. Mana ikkovchi. Bu ikkalasi nimani? 13,5. Xullas ikkovini 27 ga olishibdi. Demak, hurmatli kanalimiz obunachilari, mana siz bilan sizga olingan qo'chqorlarimiz hamda sog'liqlarimizni tanishtirib ko'rsatib o'tdik. Mana bu yerda yana baqa qo'ying, baqa qo'ying, shuni tushirib olsam zo'r bo'ladi-da. Mana sakrashini. Hop, yana bitta sakrating buni. Sakrasin, sakrating buni bir. Qani egasi? Ko'rinasizmi? Shunday qo'chqor boqib ko'rinmaysizmi? Nima? Davay, guringni bosing mana, men eshitib turaman. Nima deysiz? Qancha deyapsiz qo'chqor? 5 million kami bor. 4 million so'rashyapti. 5 million kami bor. 4 million so'mga so'rayapti. Mana lekin hozir shu obunachilarga 3,5 millionga olib deb qo'ydim-da, endi xafa bo'lmaysiz. Yolg'on gapirmanglar, endi tushirib qo'ygan aytmasam ya olyapti deb so'kib qo'yadi. Keling, tumshug'ini ko'rsating baqa boshini. Ana. Ana qo'chqor. Ana aka bilan ikkovini taqqoslash imkoniga egasiz. 60-65 kilogram go'sht qiladigan qo'chqor. Aka ko'rdingizmi? Narxi 5 million. Hammasi 11 dan kam. Hammasi 11 dan? Mana hurmatli kanalimiz obunachilari 11 million so'mdan ekan. Qachon tug'ildi bular o'zi? Sizdan adashmang. O'p, to'xtang, to'xtang, boshta olmasak. 11 million so'm. Mana 1 million 100 dan qachon tug'ildi bular o'zi? Mana uni ko'ring. Ha? Oktyabrga tug'ilgan. Oktyabrga tug'ilgan nima bu? Qo'chqormi, sovliqmi bular? Qo'chqor. Bitta qo'yi bor. Bitta mana shunisi mana sovliq ekan, qolgan hammasi qo'chqor ekan bularda. Demak, 1 million 100 ming so'mdan. Kami qancha aka? Kami o'tib beramiz. Ha, aytaveray, mana unga aytaing, bu qancha o'tib beramiz? 100 ming
Bo'ldi, 1 million so'm ekan. Demak, oktyabrga tug'ilgan mana 5 oylik mana qo'chqorchalar, mana. Demak, bular narxi 1 million so'm. Balki yana kam bo'ldir. Bo'ldi mana qo'chqorlar qancha ekan? 2 million. Mana 2 million so'mdan ekan. Bozor qancha so'radi bular? 18. Qanaqa bozor? Alo, och kanallar izlaysiz. Xo'p, 1 million 800 000 so'mdan mana so'rayapti mana. 1 million 800 ga bermadingizmi? 2 million deyapsizmi? A bu necha yosh o'zi bu qo'chqorlar? Qo'chqorlar necha yosh o'zi? 1 yosh. 1 yoshli qo'chqorlar ekan, mana. Demak, 2 million so'm bozor 1 million 800 baholagan. Birdan shuni tushirib ketay, qancha bular? Qancha aka? 1 million 100 dan. Qo'chqormi bular? 1 million 200. Kami yo'qmi bularni? Kami qancha aka? Qancha kami bormi? Qancha so'rayapti bozor? 1 million 100 dan sotiribdi mana. Demak, 1 yoshli qo'chqorlarimiz 1 million 100 dan. A? Mana shu yigitniki. Tushirasizlar, tushmasalaringiz ular siz ikkovingiz ham mashq qilamiz. Ular nomerni ayting, xohlasangiz nomer yozib qo'yaylik. Yo'q, nechta qilib? 1 million 150 lik. Hozir 1 million 100 deyotdingizlar. Mayli, hech qisi yo'q. Aniqlik kiritdik. 1 million 150 lik so'mda buni 1 yoshli qo'chqorlarimiz, hali yoshiga ham to'lmagan qo'chqorlar sotilibdi. Mayli, gap ko'paytirma, ish davom etdi. 2 million so'mdan mana sovliqlarimiz. Ha, bozor qancha so'radi bularda? Bozor 1 so'm ham so'ramayapti aka. Bozor bo'lmayapti. Rostana? Ha, gap bozor umuman bo'lmaydi. Ne demak, hech bo'lsa kimdir bozordan beri qor, 4-chi bozorga 1000 qo'y kirdi. Endi qanday bo'ladi? Qaysi birini olasiz? Bo'ldi mana akamiz, shukringlar aytmadingizmi menga? Aytib berasizmi boshqa? Bo'ldi, aytdim endi, yetadi. Bo'ldi, o'zim aytaman bo'lmasa. Akamiz aytayapti. 3 bozordan beri mana qor ekan, bu bozorimizdan mana 1000 dan ortiq qo'y kirdi. So'rash kam bo'lyapti, deyapti mana. Bozor 1 million so'ramayapti. Mayli. So'ramadimi Rostan? Qancha so'radi? Rostan ham so'ramadi. Mayli. Hech qisi yo'q. Bozorlaringizni bilsin, bu bozorlarimiz hammasi sotilib ketsin. Demak, mana shu sovliqlarimiz so'ralmabdi. O'zlari 2 million deyapti. Ya, mana bu qo'zichoqlar qancha ekan, qo'zichoqlar? Qo'zichoqlar qancha, qo'zichoqlar? Aka ko'tarildi. Bu odam maniga savdo qilyapti. Buni olish kerakman. Ya endi tushkisi kelmasachi, tushkisi kelmasa nima qilaman? Mana shu yigitni olg, mana shu yigitni. Endi odamlarni reklama qilgan kelganimiz yo'q-ku. Odam yegani ham ko'rish kerak. Nima yegani ham? Bo'ldi, gap yo'q, gap yo'q mana. Savdo qanchadan ko'ring bo'lyapti? 1 milliondan bo'lyapti aka. Bu nima bular? Meni olib bering internetga aka man. Mana akamiz buni tushib chiqdi. 1 million so'mdan yosh qo'chqorchalarni mana mana shu qo'chqorchalarimizni hammasi bitta gapi. Bir joyga. Mana aka. Ey doktor, videoga tush. Beringlar. Bir joyga hammasini mana 1 million so'mdan savdo ustiga turamiz. Bu ham pulni ham qo'shing. 5 tabiga. 17 tasi 1 milliondan 17 million so'm mana. Yering. Bitta qola, bitta qora. Qolariga bo'lsa ki men ham. To'xtab, berga. O'ng gapi nima? To'xta, bitta pul uzilmasa, bitta uchib. Ehtiyotga pul yetmagan. Yering, Murod. Bo'lmasa bo'lmaydi. Bor, bor. Mana 1 million so'mga sotildi. Hammasi yechinglar. Shu yigitni olib borib qo'ysang kerak. Bo'ldi, gapi qancha bu ona bolalar, xullas. Demak, mana onalari, mana bunisi mana bolalari, xullas 2,5 million so'mga mana baholab turibdilar. Ha, qanchadan so'radi aka? 19 dan so'rayapti. Bozor. Ya, ona bola ikkovinimi? Shunday so'rayapti. O, mana bozor bugun juda ham arzon. Ona bola ikkovini 19 million so'mga so'rayapti ekan. Xullas shular shu 6 tovni balasi, o'sha 6 tov, shundaymi? Demak, ha, qaysi biri ekan bolasi bor? Keyin sizga sotayshular. Demak, 5 tasini bolasi bor, bittasi bo'g'ozlayaptilar. Demak, hurmatli kanalimiz obunachilari, mana akamiz o'zlari bugun bozorimiz juda ham arzon. Boya akamiz aytganga o'xshab
3 bozori qor, bu bozorimizga 1000 dan ortiq qo'y kirgan. A? 16 1 million 600 ming so'm ekan mana sog'liqlar. Ko'rsatdi. Buni qo'ch uni. Sog'liqlar deylik ha. Biz endi odam reklama qilayotganimiz yo'q-ku. Ha, bir olsangiz nima qilar? Bo'ldi, gapni o'zingiz ham turing, bu tomondan tushiraman. Xullas qancha so'radi bozor bular? Ha, egasida mana. Qancha so'radi bozor? 14 ta. Bozorimiz mana sog'liqlarimizni 1 million 400 ming so'mdan so'rayapti ekan. Mana egasi. Ha, yaxshi. Nech top keladiz o'zi? Shu? Ha. Olinma, biron sotolmadiz mana. A? Nechta? Ha, shuni deng, bugun hech gapimiz eshitilmaydi. 30 top kelgan ekan shu qopda. Demak, uzamishimizni davom ettiramiz. Mana shu sog'liqlarimiz 1 million 400 ming so'm bozor tomonidan baholangan narx. Mana keyingisi mana sog'liqlarimiz 2.5 million so'mdan baholanib turibdi ekanman. Ha, bozor qanchadan so'radi bularda? Bozor 2 million 300 dan so'rayapti. Bozor 2 million 300 dan. Yo'q. Sog'liq shundaymi? Yo'q, adashdimmi? Qo'chqormi yo'q? Sog'liqmi, qo'chqormi? Yo'q, sog'liqlar shunday zo'rmi? Mana demak egalari demak mana shu sovliqlarimizni 2.5 million so'mda baholab turibdi ekanlar. Mana haqiqatdan ham dunmali sovliqlar bozor 2 million 300 ming so'mga so'rabdi. Haqiqatdan ham narxiga arziydi. Chiroyli yaltillab turibdi amaka. Amakamiz ham xursand. Amakingizni ham tushirib qo'yay. Kanalimizga obuna bo'ling buni mana. Amaka, ismingiz nima edi? Aloqachuqda o'z kanaliga obuna bo'lasiz. Mana sizniki deyoraman shuni allab. Xo'p, bizning mana kanalimiz obunachilari mana sovliqlarimiz 2300 ming so'm. Ha, demak, mana ertalabki bozorimizda mana shu uchovini mana 5 million degan ekanlar. Ana endi har birini 1.5 million so'mdan so'rayapti ekan. Mana chiroylikkina yaltillab turibdi. Bu balasi bori bormi deyman? Uchovi ham bo'z deb aytdi. Uchovini ham balasi bor ekan buni. Balasi bor bitta mana qovlig'imizni bozorimiz 1.5 million so'mga baholandi. Bu bozorimiz juda ham arzonligimizdir. Sababini yuqorida aytib o'tdik. 3 bozordan biri qor, sovuq, ana bugun 1000 dan ortiq qo'y chiqqan, natijada bozorimiz arzonlashdi. Hurmatli kanalimizni obunachilari, ha? Chiqaringlar ular. Bo'ldi mana qancha? Ha? Qancha ekan ona bola? Ona balani ha, arzon qilamiz. Qancha? 600 ga berib beramiz. 1 million 600 berib yuborasiz. O'zi bozor shuncha so'rayaptimi? Bozor so'rayapti. Bozor 1 million. Siznikichi? 600. Shuni o'zi 600 mi? Mana qachon tug'ildi bu? Bu 3 hafta bo'ldi. 3 hafta bo'ldi. Ha. Nechi bo'lmi? Bizni 8 bo'l, bila ketaman. Do'stini ayiramiz, bila ketaman. Mana amaki biz 1 million so'm berib yuboraman deyapti. Haqiqatan bozorda olim yo'q. Demak, hurmatli kanalimiz obunachilari shuni ko'rsatmoqchi edimki, haqiqatan ham bugun bozorimizda juda ham qo'ylar ko'p. Mana bu yerda ham qatorlashib qo'ylarni ko'rishimiz mumkin. Mana bu yoqda ham olingan qo'ylar mana bu tomonlarda ham turibdi mana. Bozorimiz juda ham arzonmi? Bu na bolalar qanchada? Arzi bozor. Ayting, arzi bozor qancha bo'ldi? 22 dan. O'zlar arz aytayapsizlarmi? Bozor qancha so'radi bularda? Bozorchi. Qancha aytayapti? Aytayotganini ayting. Yiqilib qoptiki bu ipdan ostidan. Tur. Ana. Demak, bozorimiz 20 ha, 20 so'ragandir. 18.5 dan so'rayapti ekan. Mana haqiqatdan ham juda ham ko'p mana. Bu tomonda ham mana xuddi shunda ona bola sovliqlarni ko'rish mumkin. Bu yoqda ham xuddi shunda mana juda ham bugun bozorimizda o'z bozor o'zi katta bozor. Bugungi
mingdan ortiq qo'ylarni ko'rib, nima haqiqatan ham bugun bozorda nima uchun arzon bo'lganligini bilishimiz mumkin bo'lar. Abu, qanchadan bular? Savliqlar. Aytingda siz narxini qanchadan deyapsiz? Mana 3.5 dan deyapman. Mana 2 million. Mana ikkala uchalasi 1.5 million so'm. Mana unisi mana 2 million so'm. Mana unisini 1 million 300 ming so'mga mana baholabdilar. Demak, kanalimizning obunachilari haqiqatan ham juda ham arzon. Hurmatli alochi.uz kanalimizning obunachilari, mana biz hozir Chiroqchi Kurok Mol bozoridamiz. Mana bu yerdagi bozorni ko'rishimiz mumkin. Ya'ni bozor odamlar bilan gavjum. Hurmatli alochi.uz kanalimizning obunachilari, bizning alochi.uz kanalimizga obuna bo'ling. Shu bilan birgalikda yangi kanalimiz Farruh Amirqulov kanaliga ham obuna bo'lishingizni, like bosib qo'llab-quvvatlashingizni so'raymiz. Mana bugun bozorimiz juda ham ajoyib bo'ldi. Bozorimizda har doimgidan ham ko'ra bu ho'kiz, qo'ylar, sigirlarimizni eng oldilari mana kiribdi bozorimizga. Asosiy sababni ham aytib o'tdik. Ikki bozorimizda sovuq ham bu qorli bo'lganligi bu bozorimizda juda ham ko'p jonivorlar kirishiga sabab bo'ldi.